Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi Surxondaryo viloyat kengashida faxriylar kengashini tuzish masalasiga boshlangan tadbir tashkil etildi. Tajriba o'z so'zini aytadi nomli mazkur yig'ilishdan tayyorlangan lavha bilan dasturimizni davom ettiramiz. Jamiyatda turli sohalarda mehnat qilib, el orasida hurmat va e'tiborga ega nuroniylarning yoshlar tarbiyasi bilan bog'liq katta hayot tajribasidan samarali foydalanish lozim. Buni o'z faoliyatida tatbiq etishga kirishgan O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi Surxondaryo viloyat kengashida bugun ana shunday tajribali faxriylar jam bo'lishdi. Maqsad viloyat kengashi huzurida faxriylar kengashini tuzish, ularning tajribasini o'rganish, tanqidlarini to'g'ri qabul qilgan holda faoliyat yo'nalishlarini to'g'ri o'zanga solishdan iborat. O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasining faxriylar kengashini tuzishga erishdik. Faxriylar kengashiga viloyatimizda o'zining xizmatlari bilan ko'zga ko'ringan har soha vakillarini tanlab oldik. Bunda o'qituvchilar ham bor, vrachlar ham bor, tadbirkorlar ham bor, yurt ichida xizmati singan insonlar shu kengash faxriy a'zoligiga. Faxriylar kengashining vazifasi asosan Liberal Demokratik Partiyasining kelajak istiqbollarini belgilagan planlarini amalga oshirishda o'ta faol ishtiroki bilan qatnashish kerak. Belgilangan rejalarini qaysi bo'g'inda, qachon amalga oshirishi xalqimizning ertasiga juda katta ahamiyatga ega. O'ylaymanki, faxriylar kengashi o'zining halol xizmati bilan, aktivligi bilan shu partiyaning izzat obro'sini oshiradi va xalqimizning kelajakda yaxshi yashashiga o'z hissalarini qo'shadi. Jam bo'lganlarning 15 nafar a'zosi ham Surxon vohasini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga hissa qo'shgan faollar bo'ldi. Albatta, yig'ilishda kengash a'zolarining vazifalari va huquqlari haqida ham so'z yuritildi. Kengashli ish tarqamas, xalqda shunday maqol bor. Chindan ham o'zaro maslahatlashib, kengashib qilingan ish puxta va natijasi ham yaxshi bo'ladi. Ayniqsa, yoshi ulug' nuroniylarning hayot tajribasi va yo'l-yo'rig'i har qanday ishda qo'l keladi. O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasining ham hududiy kengashlarida faxriylar kengashining tuzilayotganidan maqsad ham shu aslida.